Toshkentda avtobus haydovchilari klient talashib, pulni kelisha olmay rulda o'tirgan haydovchini urib ketdi. Zudlik bilan chora ko'rishlarini so'rab qolamiz. Bunaqa yo'l haqqi talashadigan haydovchilarni kim nazorat qiladi? Jizzax aholisi ham gaz taqchilligi sabab mashinalar yo'lini to'sdi. Jizzax viloyati Paxtakor tumanida gaz va elektr energiya yo'qligidan norozi bo'lgan aholi avtomobil yo'lini to'sib qo'ydi. Video muallifi ular asosan ayollardan iboratligini ma'lum qilgan. Lavhada taxminan 20 ga yaqin xotin-qiz o'zining noroziligini shu tarzda namoyish etayotganini ko'rish mumkin. Hozircha mazkur holat bo'yicha rasmiy munosabat bildirilmadi. Balo bir kelsa qo'sha keladi. Qo'sha emas, ketma-ket kelyapti. Birinchisidan qutulishga ulgurmasimizdan ikkinchisi ustimizga yopiriladi. Bugun ertalab Indoneziyaning g'arbiy Yava viloyatida yer ko'chkisi sodir bo'ldi va buning oqibatida 13 kishi qurbon bo'lgan. Bedarak ketganlar 27 kishi, yana 18 odam turli darajada tan jarohati olgan. Hozir qidiruv-qutqaruv ishlari davom etmoqda. Ishqilib Alloh shunday balolardan o'zi asrasin. Estrada xonandasi mualliflik huquqini buzgani uchun javobgarlikka tortildi. Nasafiy taxallusi bilan ijod qilayotgan qo'shiqchi Aziziddin Akmalov O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayevning qo'shig'ini uning ruxsatsiz kuylagani uchun ma'muriy javobgarlikka tortildi. Mualliflik va turdosh huquqlari himoya qilish jamiyati Nasafiy nomi bilan ijod qilayotgan qo'shiqchi Aziziddin Akmalov O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev ijrosidagi Qora ko'zlik sanamjon nomli qo'shiq va she'rini muallifning roziligisiz. Asar yaxlit buzgan holda ijro etib, buni internet tarmoqlariga joylashtirgan holda moddiy manfaat ko'rib kelgani haqida Intellektual mulk agentligiga murojaat qilgan. Agentlik matbuot kotibi Dilfuz Ismoilovaning xabar berishicha, agentlik mazkur holat yuzasidan o'z vakolati doirasida ma'muriy sudga ma'lumotnoma kiritgan. Sud Nasafiy ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 177-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan ma'muriy huquqbuzarlikni sodir qilgan deb topib, bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobari, ya'ni 669,000 so'm miqdorida jarima jazosi tayinlangan. Agentlik matbuot kotibining qo'shimcha qilishicha, xorijiy davlatlarning qo'shiqchilari orasida ham bu kabi holatlar uchrab turadi va ularga nisbatan katta jarima qo'llaniladi. Yaponiyada kuchli qor yog'ishi oqibatida 8 kishi halok bo'lib, 270 dan ortiq kishi jabrlandi. Yaponiya sohillarida kuchli qor yog'di. Mahalliy telekanallarning ma'lumotlariga ko'ra, ofat oqibatida 8 kishi halok bo'lib, 270 dan ortiq kishi jabrlangan. Kuchli qor tufayli yo'llarda tirbandliklar yuzaga keldi. 500 dan ziyod aviareyslar bekor qilindi. Tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf qilishga mamlakat o'z-o'zini mudofaa qilish kuchlari otryadlari jalb qilindi. Niigata, Tayama, Isikawa, Fukui va Gifu prefekturalari eng ko'p jabr ko'rdi. Ushbu hududlar aholisiga uyda qolish tavsiya etilmoqda. Sinoptiklar ushbu hisob-kitoblarga ko'ra, qor yog'ishi ikkinchi kun ham to'liq davom etadi. Ta'tildan qaytgan prezident Jizzaxga bordi. Prezident bir hafta davom etgan mehnat ta'tilini yakunladi va vatan himoyachilari kuni arafasida Jizzaxdagi harbiy qismni borib ko'rdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 11 yanvar kuni Jizzax viloyatiga bordi. Davlat rahbari dastlab markaziy harbiy okrugning artilleriya brigadasini borib ko'rgan. Mazkur harbiy qismda katta hajmdagi qurilish va ta'mirlash ishlari amalga oshirilib, barcha zamonaviy qulayliklar yaratilgan. Qurolli kuchlar Oliy bosh qo'mondoni Shavkat Mirziyoyev ushbu sharoitlarni ko'zdan kechirdi. Asosiy maqsadimiz xalq bilan armiya birdamligi. Harbiy qismlar eshiklari el uchun ochiq bo'lishi kerak. Milliy armiyamizning nuri, ma'naviyati hammaga yetib borishi zarur. Yoshlarni bu yerga olib kelib ko'rsatish, o'rgatish kerak. Bu ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash mamlakatimiz tarixi va qudrati haqida bilimlarni boyitishga xizmat qiladi. Bundan ota-onalar ham xursand bo'ladi, dedi prezident. O'quv binosi eng ilg'or harbiy tayyorgarlik talablariga mos jihozlangan. O'quv trenajyorlari jangovar vaziyatga maksimal yaqinlashtirilgan. Davlat rahbari askarlarning o'quv mashg'ulotlarini ko'zdan kechirdi. Harbiy bilim va ko'nikmalarni maktab davridayoq to'g'ri yo'lga qo'yish, harbiy bilim yurtlari bilan harbiy okruglar o'rtasidagi aloqani kuchaytirish muhimligi ta'kidlandi. Mutasaddilarga bugun dunyoda kuzatilayotgan xavf-xatarlardan kelib chiqib, jangovar tayyorgarlikni yangi pog'onaga ko'tarish, xorij tajribasini o'rganish, eng ilg'or axborot texnologiyalarini o'zlashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Yotoqxonalarda harbiy xizmatchilarning yashashi, dam olishi, vaqtini mazmunli o'tkazib, bilimlarini mustahkamlash uchun barcha qulayliklar mavjud. Harbiy qism oshxonasiga xizmat ko'rsatish bo'yicha outsourcing tizimi joriy qilingan. Bu askarlarning hamma vaqti va kuch-g'ayratini professional
professional tayyorgarlikka qaratish imkonini beryapti. Shavkat Mirziyoyev harbiy qismdagi tibbiyot punktini kirib ko'rdi. Bu yerda harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolariga malakali xizmat ko'rsatilmoqda. Prezident ushbu punktdagi uskuna va kadrlar salohiyatidan foydalanib, harbiy qism yaqinidagi Olmachi mahallasi aholisini tibbiy ko'rikdan o'tkazish, xalq salomatligini mustahkamlashga hissa qo'shish zarurligini ta'kidladi. Shuningdek, Mudofa vazirligining zaxirasi sifatida har biri 500 o'rinlik 2 ta mobil gospital tashkil etish bo'yicha topshiriq berildi. Diqqat, 8 davlatdan O'zbekistonga kirishga qo'yilgan cheklovlar 1 fevralga qadar uzaytirildi. Oxirgi oylarda ayrim xorijiy mamlakatlardan, xususan Buyuk Britaniya, Italiya, Daniya, Avstriya, Avstraliya, Niderlandiya va Janubiy Afrika Respublikasida yangi koronavirus infeksiyasi aniqlanishi holatlari soni tubdan oshib ketganligi munosabati bilan ushbu mamlakatlardagi epidemiologik vaziyatni inobatga olgan holda, aksariyat Yevropa va boshqa davlatlar tomonidan epidemiologik vaziyatni murakkablashtirmaslik maqsadida yuqoridagi davlatlar bilan xalqaro aviatashuvlarni cheklash bo'yicha qarorlar qabul qilingan edi. Shu jumladan mamlakatimizdagi epidemiologik barqarorlikni saqlab qolish koronavirus infeksiyasi tarqalishining yangi o'choqlari paydo bo'lishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan 2020 yil 21 dekabr sanasidan 2021 yil 10 yanvarga qadar Buyuk Britaniya, Italiya, Daniya, Avstriya, Avstraliya, Niderlandiya va Janubiy Afrika Respublikasi davlatlari bilan xalqaro aviareyslar to'xtatilgan edi. Bugun kunga qadar yuqorida qayd etilgan mamlakatlarda epidemiologik vaziyat murakkabligicha saqlanib qolganligi sababli 2021 yil 10 yanvariga qadar kiritilgan cheklov muddati Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan joriy yilning 1 fevraliga qadar uzaytirildi. O'zbekistonda dollarning rasmiy kursi yana oshdi. Markaziy bank xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan yangi kurslarini e'lon qildi. Ushbu almashuv kurslari 12 yanvar kunidan kuchga kiradi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 23.76 so'mga oshgan va 1 dollar 10.473.20 so'm tashkil etdi. Yevro kursi 34.26 so'mga ko'tarilgan. Rubl kursi esa 0.84 so'mga qimmatlagan va 1 rubl 141.29 so'mni tashkil etyapti. Ramatov rahbarligida Jizzaxdagi bino qulashining sabablari o'rganildi. Avvalroq Jizzaxda yangi qurilgan ko'p qavatli bino qulab tushgani haqida xabar qilingan edi. Qurilayotgan 6 qavatli uyning qulab tushishi sabablarini o'rganish bo'yicha hukumat komissiyasi tuzildi. Ma'lum qilinishicha, Vazirlar Mahkamasining tegishli farmoyishi bilan komissiya O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining birinchi o'rinbosari Ochilboy Ramat rahbarlik qilishi belgilab qo'yilgan. Komissiya tarkibiga prokuratura, favqulodda vaziyatlar vazirligi, qurilish vazirligi, sanoat xavfsizligi davlat qo'mitasi va boshqa vazirliklar, idoralar, ekspertlar hamda loyiha tashkilotlari kiritilgan. Ushbu hukumat komissiyasi zimmasiga 6 qavatli uyning qulab tushish sabablari bunga omil bo'lgan holatlar, loyiha hamda pudratchi tashkilot tomonidan uyning barpo etilishi davrida shaharsozlik norma va qoidalariga rioya etilganligi. Shuningdek, bunday holatlarning oldini olish bo'yicha amaldagi normativ me'yoriy huquqiy hujjatlarni o'rganib chiqib, taklif kiritish vazifasi yuklatilgan.